assalomu alaykum aziz talabalar bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz organik kimyoning nazariy asoslari alkallar alkenlar, alkinlar organik kimyo tirik mavjudot organizmida uchraydigan uglerod birikmalarini tuzilishini xossalarini sintez qilish usullarini va amaliyotda qo'llashni o'rganadigan kimyoning fanidir organik moddalar insoniyatga juda qadimdan ma'lum bo'lgan ular qadim zamonlardan buyon shakar va moy olishni yog'larni qaynatib sovun olishni bilganlar qadimgi hindiston va misrda organik kimyo fan sifatida shakllanmagan bo'lsa da odamlar organik bo'yoqlardan foydalanib bo'yash san'atini rivojlantirgan tabiiy organik birikmalardan oqilon foydalanishda bizning ajdodlarimiz ham dunyoda peshqadamlardan biri sanaladi organik kimyoda muhim nazariyalar quyidagilar demak tafidan uglerodni barcha organik birikmalar tarkibida to'rt valentli ekanligini isbotlanishi kuper va keulilar tomonidan yana bir bor 1860 yilda bu uglerodni barcha organik birikmalar to'rt valentli ekanligini isbotlanishi ge yusak violerlibilar tomonidan radikallar nazariyasini taklif etilishi duma jerar larani tomonidan tiplar nazariyasini va kekuli kuperlar tomonidan uglerod uglerod o'zaro bog' hosil qilib bir necha birikmalar hosil qilishini aytib o'tishimiz mumkin shuningdek hozirgi kunda noorganik moddalarimiz soni 700 mingdan ortiq bo'lsa organik moddalarimiz soni esa undan 10 barobar katta ya'ni 7 million 10 millionga yaqin organik birikmalarimiz sintez qilingan bu asosiy sababi demak uglerod uglerod bog'lari orqali o'zaro birikib uzun zanjirning hosil bo'lishidir organik kimyoda 1861 yilda butlero tomonidan tuzilish nazariyasini taklif qilinishi muhim ahamiyatga molik demak nazariyani beshta qoidasi bilan tanishib o'tamiz molekulada organik birikmalar molekulasida atomlar tartibsiz joylashgan emas balki ular bir biri bilan o'z valentliklariga muvofiq ma'lum izchillikda birikkan ikkinchi qoidasi moddaning xossalari uning molekulasi tarkibida qanday atomlar va qancha miqdor bo'lishiga emas balki uning kimyoviy tuzilishiga bog'liq hozirgi kunda elektron tuzilishiga bog'liq deb atalayapti. bu izomeriya hodisasi orqali tushuntirib beriladi 3 uchinchisi berilgan moddaning xossasini o'rganish natijasida uning kimyoviy tuzilishini kimyoviy tuzilishiga qarab xossalarini oldindan aytib berish mumkin modda molekulasida atom yoki atomlar gruppasi o'zaro bir biriga ta'sir etib turadi beshinchi qoidasi esa kimyoviy reaksiyalarda modda molekulasini tashkil etgan barcha atomlargina emas balki ayrim atom yoki atomlar gruppasi reaksiyada ishtirok etadi ana endi bugungi mavzuyimiz demak alkallar alkinlar alkinlar e, organik birikmalarimiz asiklik alisiklik gidrosiklik e, turkumlariga ajratiladi atsiklik birikmalar glerod glerod zanjirlardan iborat ochiq shaklda mavjud demak ularga alkan alken, alkinlar kiradi demak alkanlarimiz siz ko'rib turgan jadvalda metan etan propan hattoki tetrakantangacha bo'lgan e, gamologik qator a'zolari berilgan demak bir biridan CH2 guruhiga farq qiluvchi qatorni biz gamologik qator deb ataymiz e, metan etan propan butan hozirgi kunda demak yurtimizda bularni yoqilg'i sifatida ishlatilishini juda ham yaxshi bilamiz formulalari demak umumiy s n hash ikki plyus formulaga mansub alkallarni tabiatda uchrashi demak alkanlar tabiiy gaz neft tarkibida shuningdek qarag'ayda mana normal betdan petrushka bargida ekazan karam bargida nonakazan shuningdek ba'zi gullarning mumida qattiq uglevodrodlar yuqori uglevodrodlar e, bo'ladi olma po'stida asalar mumida g'o'zaning guli bargi chanog'ida ham yuqoridagi vakillar uchraydi metan dastlabki vakili gomoloid qatori dastlabki vakili metan tabiatda o'simlik hayvon a'zolari qoldiqlarini havosiz joyda parchalanishdan hosil bo'ladi shuning uchun botqoqlik va havuzlarda gaz pufakchalari chiqib turadi shuning uchun botqoqlik gazi deb ataladi metan tabiiy gazni sakson to'qson yetti to'qson sakkiz foizini tashkil etadi kon gazi deyilishiga sabab tosh ko'mir konlarda ham shaxtalarda yig'ib yig'ilib qoladi va bu gaz metan gazi shuning uchun kon gazi deb ham ataladi etan ham tabiiy gazda besh foizgacha yo'ldosh gazlarda yigirma foizgacha bo'lgan miqdorni tashkil etadi demak e, alkalarni olinishi dyuma usulida laboratoriyada alkan sintez qilish e, mumkin karbon kislota tuzlariga ishkorlarni ishkorlar bilan qizdirish orqali olinadi demak mana shu reaksiyamiz ikkinchisida natriy asitatga natriy ishkorini ta'sir ettirganimizda metan gazi ajralib chiqadi shuningdek karbon kislotalarni dekarpuksillash orqali ham ya'ni karbonat angidrid chiqarib yuborish orqali ham olinadi va yana eritma elektrolizida demak karbon kislota tuzlarini eritmalarini elektroliz qilish orqali demak anodda karbonat angidrid bilan bir qatorda alkallarni olish mumkin shuningdek eritmalar bilan bir qatorda suyuqlanmalar elektrolizida ham alkallar sintez qilinadi nemis olimi 1849 yilda kolbe organik kislota tuzlarini elektroliz qilib to'yinga uglevodrodlarni oldi kolbe reaksiyasi aytib o'tdik va keyingi atsiklik birikmalarimizdan e bir guruhi ya'ni sinfi alkenlar alkenlar e, tegishli alkallarga nisbatan izomerlar soni ko'p bo'ladi alkenlarda qo'shbog' mavjud bo'ladi shuning uchun ularni umumiy formulasi s n hashigen plyus ikki bu alkalarniki edi alkenlarda s en hash ikkin umumiy formulaga mansub bo'ladi demak alkanlarda barcha bog'lar to'yingan bog'lardan iborat alkenlarda bitta pi bog' ya'ni to'yinmagan bog' mavjud demak ularning gomoloik qatori etendan boshlanadi demak eten propen yoki radtsional nomenklatura bo'yicha ilen suffiksi bilan etilen propilen butilen va bu hokazo deb nomlab ketamiz alkenlar qo'shbog'ining uzilish hisobiga birikish polimerlanish oksidlanish almashinish reaksiyalariga kirishadi sabati kashf etgan mana shu reaksiyamizda ham demak etilenga vodorod birikishi natijasida harorat va katalizatorlar ta'sirida etan hosil bo'ladi suvning birikishi mana ko'rib turganimizdek e, markovik qoidasi asosida birikadi kam gidrogenlangan vodorod atomiga suvdagi oh ya'ni gidroksil gruppasi ko'p gidrogenlangan vodorod uglerod atomiga esa suvdagi vodorod atomi birikishi hisobiga demak hosil bo'lgan birikmamiz propanol ikki hosil bo'ladi suvning birikishi bilan boradigan reaksiyalar gidratlanish reaksiyalari deb ataladi olinishi alifinlar e, umumiy nomi berilgan alkallar uchun parafillar paromafinis kam aktiv degan so'zdan olingan bo'lsa alkenlar uchun alifinlar gaz alifiant ya'ni yog'simo massa degan ma'noni beruvchi e, nomlar ham atalgan demak alkenlarimiz alifillarni neft krekinglash jarayonida ham pirolizida ham alifinlarni sintez qilishimiz mumkin shuningdek monogaloid alkanlarga ishkorning spirt eritmasini ta'sir ettirib ham olinadi Ishqorlarning suvda eritmasi bilan ta'sirlashganda esa spirtlar hosil bo'ladi demak ishqorni spirtda eritmasida alkinlar hosil bo'lishini farqlashimiz darkor ekan shuningdek laboratoriyada sir kislota qilish orqali ham demak alkinlarni sintez qilishimiz mumkin ana endi attiklik birikmalarimizni yana bir vakili alkinlar alkinlarda demak uch bog'lar mavjud alkanlarda demak sigma bog'lar alkenlarda pi bog'lar alkinlarda ikkita pi bog' orqali aniqlaniladi. demak bu orqali alkinlarimizda ikkita pi bog' mavjud ekanligini aniqlashimiz mumkin demak olinishi quyidagi reaksiya tenglamasida kaltsiy karbidini suva ta'sir ettirganimizda atsetilen hosil bo'ladi mana shu metal karbidlarini suv ta'sirida hosil qilgan birikmalariga qarab metanitlar asetilinitlar propinitlar deb ataymiz demak quyidagi karbitlarni gidroliz qilganimizda metan hosil bo'ladi va ushbu ko'rsatib turgan karbidlarimizni gidrolizida esa atsetilen hosil bo'ladi va shuningdek uchinchi toifadagi karbidlarimiz gidrolizida esa propan hosil bo'ladi shuning uchun ushbu nomlar bilan atab ketiladi bular uchun ham pi bog'lar mansubligi borligi uchun demak birikish reaksiyalari xos demak vodorodni ya'ni gidrogenlanish reaksiyalariga va galogenlarni birikish reaksiyalariga kirishadi shuningdek galogena vodorodlarni birikishi ham ularda markoniki qoidasi orqali amalga oshadi aziz talabalar ushbu ma'ruza mashg'ulotimizdan tegishli xulosalarni chiqarasiz degan umiddaman xayr sog' bo'linglar salomat